Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim, yaxshimisizlar, mazani yaxshimi? Biz mana Chorsu dehqon bozorida yuribmiz, mana Balg'azki. Mana Balg'azki, mana hamma narsalar bor. Kelaverasizlar, hamma narsa оптом bozorida, hamma narsa arzon, kelishgan narxda. Assalomu alaykum, aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Rahmat. Ha, Balg'azki nechi puldan so'raysiz, aka? Ha, bizni nomimizdan kelishsa, narsasi bor. Biz nomimizdan. Bo'ldi, aka, aksiyasi bor ekan. Kelaverasizlar. 22 qilib beriladi. Jiyanni olib qo'ying. Bo'ldi, mana shu bitta bu ham. Ha. Mana o'ta chiroyli, chiroyli aka mana. Sifat, Sifat. Mana оптом bozori, Chorsu. Chorsu bozori, Namangan. Namangan. Assalomu alaykum. Xorman aka, yaxshimisizlar? Mazani yaxshimi, charchamasdan. Limonni kilosi nechi puldan so'rasizlar, aka? Ha, bizni nomimizdan kelishsa, chek narsasi bor, aksiyalari bor. Instagramda. Ha, bo'ldi, aka, kelaverasizlar. Ha, biz mana Namangan shahar Chorsu bozori. Kelaverasizlar. Hamma narsa bor. Faqat mayli, aka, katta rahmat. Mark okani ham bir intervyu olib qo'yish sizdan ham. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, aka? Mazani yaxshimi? Charchamasdan. Mana limonlar bor ekan, sag'zilar bor. Hamma narsalar bor. Kelaverasizlar. Hop, hop, hop. Nechi puldan so'raysiz, aka? 40 ming limonlar. 40 ming. Bizni nomimizdan kelishsa, aksiyasi bor. Qaytilmaydi. Bo'ldi, aka, kelaverasizlar. Ha, подписчик lari hamma narsa arzon. Bu ham sizga qarashli. Shalg'am ham bizdan. Ha, bu aksiyalari bor, aka, mana bu ham. 6 ming so'm aksiya. Aksiya. Kelaverasizlar. Siz nomingizdan kelishsa 5 yeri. Bo'ldi, kelaverasizlar. Qanchada bo'lgan? Chiroyli mana. Sifati ming. Aka,